Nimagadir faqatgina unitaz, ayni paytda faqatgina unitaz и раковина sotilyapti, o'rtoqlar. Qaranglar vitrinani: bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Mana shu joyda to'rtta unitaz уже sotilib ketdi. Bu yoqda ham bor, bu yoqda ham уже kamchiliklar bor. To'ldirish uchun, o'rtoqlar, Kokoni unitazini заказ qilib qo'yganmiz. Judayam ko'pchilik kutyapti. Quyma unitazida to'rtburchak varianti, yumaloq varianti va бачок ini boshqacharoq varianti ham hamda 2 ham, bular ham уже kam qoladi, o'rtoqlar. To'ldirish uchun заказ qilib qo'yganman. Va grantlar, o'rtoqlar, grant раковина ni kichkina shirinlarida ixcham joylari chiqib ketadi. И bu yoqda 2 kiramada бачок i unitazi, mana, ko'rishinglar mumkin. Бачок i alohida bo'ladi, o'rtoqlar, bitta царапина topolmaysizlar, judayam sifatli, yaxshi ishlagan. Mana, Koko unitazlarimiz, bu yoqdagi assortimentlari. Qaranglar, o'rtoqlar, bitta фишка sini aytaymi, sifat darajasi, ko'ryapsizlarmi? Ichki tomoni emallangan bo'ladi. Agar emallanmagan unitaz bo'lsa, emal bo'lmasa, ya'ni quyilmagan bo'lsa, unisini maslahat bermayman olishni. Mana shunisi yaxshi ekan, kerak bo'lsa, o'zimga murojaat qilaverasizlar.